shaffoflik darajasi juda ham yuqori edi. Ammo men afsuski bu hammasini o'tgan zamonda aytishimga majbur bo'lman. Sotuvchi va oluvchi o'rtasida birja savdolarida oldindan kelishish imkoniyati yo'q. Kimdir 100 tonna sementni sotib olgan shartnomasini ixtiyoriylik asosida ham korxona ham sotuvchi, oluvchi bularni rad etyapti shartnomani. Ha. Bu narxga qanday ta'sir qiladi? Kassaga kelgan paytingizda aytib, "Ey, kechirasizlar, menga kartoshka kerak emas ekan. Uzr, kassir, jarima to'lang" demaydi-ku. Mana shu qaror 23 iyulda chiqqan bo'lsa, sement narxi pastga qarab, dinamika pastga qarab tushdi. 2%lik bekor qilish ko'rsatkichi manipulyatsiyaga bunaqangi katta hajmga ta'sir qiladigan darajada emas. Bozorda birjada har qanaqa holatda narxni talab va taklif belgilaydi. Assalomu alaykum. Kunuzda erkin suhbat mavzularini yana davom ettiramiz. Bugun biz birja va narx to'g'risida gaplashamiz va ko'rsatuvimizda bir qancha mehmonlarni taklif etganmiz. Bobojon aka, men bir savol bilan yuzlanmoqchi edim. Birjada umuman narx shakllantirishi yuzasidan sizni fikrlaringiz qanaqa? Bu yerdagi savdolar, bu yerda bo'layotgan o'sha operatsiyalar hammasi shaffofmi? Assalomu alaykum. Avvalambor birjamiz haqida shu ma'lumotlarni berish uchun so'z bergan ekansiz, rahmat. Xo'p, bizning fikrimiz bo'yicha mana birja 2004-yildan beri biz ishlab faoliyat yuritganmiz, broker bo'lib shu birjada tovar xomashyo birjasi tovarlarni savdolarni o'tkazilishi shaffoflik darajasi juda ham yuqori edi. Ammo men afsuski bu hammasini o'tgan zamonda aytishimga majbur bo'lman. Hozirgida esa u darajada emas. Hozir shaffof emas deb 100% ayta olmayman, ammo lekin shunga sabablar, har xil omillar ta'sir o'tkazyapti va shu shaffoflik darajasini tushiryapti deb hisoblaymiz. Bu bizning fikrimiz. Chunki biz asosiy ishtirokchilari brokerlarimiz. Bunga nima ta'sir qilyapti? Qanday omillar borki siz bu yerda shaffoflik buzilyapti deb o'ylaysiz? Buni hozir agar normativ hujjatidan keltirib chiqaradigan bo'lsak, ilgari birja haqidagi qonun o'zgardi 2014-yildan keyin. Bu birinchi sabab. Undan tashqari 2003-yilda qabul qilingan hisob clearing palatasi haqidagi nizom bor edi. Bu Adliya vazirligidan o'tgan edi. U bekor bo'lib ketdi. Xo'p, misol uchun Vazirlar Mahkamasini 2018-yildagi qarori 33-sonli misol uchun yerda yozilgan 41-punkt agar adashmasam, birja shartnomalari o'zaro kelishuv bilan jarimasiz yopilishi mumkin degan ko'rsatma berib ketilgan. Bu punkt qo'yilgan, shu narsa yozilgan. Bizning fikrimizcha bu umuman noto'g'ri qaror bo'lgan. Bu punktini kim inisiator bo'lgan bu qaror biz bilmaymiz, lekin bizning fikrimizcha bu juda ham xato deb hisoblaymiz. Birja yozyapti bu narsani, birja qoidalarini, bizning brokerlarimiz u qoidadagi mana shu birja qoidalarining asosiy ishtirokchilari sifatida undagi bizning fikrimiz umuman inobatga olinmayapti. Inobatga olinmayapti deb ayta olmayman, sababki endi qaysi brokerlar qatnashyapti. Biz ularni bilmaymiz. Brokerlar tarafidan har xil komissiyalarda, birjani komissiyalarida arbitraj disiplinar anushada brokerlarimiz bor. Ular kimlar tomonidan tasdiqlangan, qanaqa qo'yilgan, biz ularni ham ishlash darajasini ham biz nima desam ekan bila olmaymiz. Hozir bir qancha holatlarda birja so'zi tilga olindi va bu yerda bizda birja aynan o'sha tovar xomashyo birjasidan vakil ham bor. Alisher aka, nima deb o'ylaysiz? Hozir Sobit aka aytib o'tgan fikrlarda shaffoflik darajasi tushib boryapti va bunga deyapti o'sha hukumat tomonidan qabul qilingan qarordagi birjani o'tkazish, shartnomalarni tuzishdagi qoidalar ta'sir o'tkazgan deyapti. Sizga buni fikringiz qanaqa? Men bitta narsaga aniqlik kiritmoqchi edim. Shaffoflik o'zi nima? Shaffoflik bu amalga oshirilayotgan har qanday amaliyotlarni barcha uchun ochiq va erkin shaklda namoyon etilishi. Bugungi kunda birja savdolarida yopiq bo'lgan ma'lumot deyarli qolmagan. Buni nimada ko'rishimiz mumkin? Bizada o'tadigan, ya'ni biz aytayotganim, tovar xomashyo birjasida o'tkaziladigan savdolar to'liq onlayn shaklda o'tadi. Ya'ni axborot texnologiyalaridan foydalangan holda dasturiy ta'minotda o'tadi va har bitta savdoda ishtirok etayotgan har bitta
iştirakçı, yani brokerler, sotuvchi ve xaridor tomon online şekilde berilayotgan narxlarni ko'rib boradi. Bu yani savdo ma'lum bir vaqtda o'tib narxlar yig'ilib keyin oshkor qilinmaydi. Har bir o'sha soniyada berilgan buyurtmani miqdori, soni, summasi ko'rsatib boriladi. Faqatgina bitta jihatini e'tiborga olish kerakki, taraflarning kim ekanligi savdo yakuniga qadar oshkor qilinmaydi. Bu nima uchun qilingan? Bu kelgusida oluvchi va xaridorning yoki bir nechta brokerlarning oldindan kelishgan holda narx berayotganligini bilmasligi yoki kim qancha narx berayotganligini kimligini bilmasligi uchun joriy qilingan. Bu o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, deylik, savdolarning biror bir mahsulotga narxi 1 million so'mdan boshlanadi. Sotuvchi 1 million qilib belgiladi. Keyingi narxni berish brokerni vakolatida, ya'ni mijozni ko'rsatmasiga asosan, buyrug'iga asosan 1 million so'm berishi mumkin, 1 million 1 so'm yoki 1,5 million berishi mumkin. Va o'sha bergan narxi o'sha soniyaning o'zida onlayn ko'rinishda oshkor etiladi. Bunda shaffoflik darajasi yo'qoldi deyish o'ylaymanki asossiz deb aytsak ham bo'ladi. Nimaga? Chunki biror bir ma'lumot yo'qki shaffof qilinmagan. Keyingi masalaga o'tadigan bo'lsak, Vazirlar Mahkamasining 33-sonli qarori qabul qilingan 2018-yilda. Ushbu qarorga asosan tovar xom ashyo birjalarida hisob kliring amaliyotlarini o'tkazish nizomi tasdiqlangan. Ya'ni bunda qanday tartibda hisob kitoblar amalga oshiriladi, taraflarning huquq va majburiyatlari, taraflarning javobgarlik masalasi, shartnomalarni bajarish tartibi belgilab berilgan. Shu o'rinda Sobit aka aytib o'tganlari taraflarning shartnomani ixtiyoriy bekor qilish masalasi, ya'ni jarimalarsiz. Bu narsa fuqarolik qonunchiligi bo'yicha, xo'jalik masalalari bo'yicha barcha umuman huquq tizimida yagona bitta tamoyil bor. Bu tamoyil qanaqa? Taraflar shartnomani tuzishga, o'zgartirishga, bekor qilishga erkin. Fuqarolik kodeksining 1-moddasida aytib o'tilgan. Hech bir shaxs shartnomaviy munosabatlarga o'z boshimchalik bilan aralashishga haqqi yo'q deb belgilab berilgan 1-moddasini o'zida. Xuddi shunaqa qilib iqtisodiy protsessual qonunchiligida ham yoki xo'jalik yurituvchi subyektlarining shartnoma huquqiy bazasi to'g'risidagi qonunda ham aytib o'tilgan. Shartnomani tuzishga, o'zgartirishga, bekor qilishga taraflardan boshqa shaxs tazyiq o'tkazish yoki unga shart belgilashga mumkin emas. Bundan kelib chiqqan holda shunaqa holat bo'lishi mumkinki, birja savdolari natijasiga ko'ra sotuvchi va oluvchi o'rtasida bitim shakllandi. Shakllangandan so'ng qandaydir bir sababga ko'ra yo bu oluvchi tomon, xaridor tomon yoki sotuvchi tomonda o'sha shartnomani bajarmaslikka olib keladigan qanaqadir sabablar yuzaga keldi. Va buni oqibatida ikkinchi tomon murojaat qilishi mumkin. Birinchi variantda shartnomani yoki bajarib bering, yoki bo'lmasa jarimani qo'llaymiz. Ya'ni bizning qoidalarimizda belgilangan zalog summasida shtraf o'rniga zaxirada turadi. Kim bajarmasa, o'shanga shtraf sifatida o'tkazib beriladi, jarima sifatida. Bu holatda agar borib ikkinchi tomon murojaat qilsa, keling mana shu shartnomani jarimasiz bekor qilaylik. Bu amaliyotni qonunchilikda belgilab qo'yilgan imkoniyat yaratilgan. Shuni oqibatida shartnoma ijrosi ham yopilishi mumkin. Yana bitta narsani e'tiboringizga qaratmoqchi edimki, bu norma umumiy huquq tizimining prinsipidan kelib chiqadi. Nimaga? E'tibor beradigan bo'lsak, iqtisodiy protsessual kodeksda aytib o'tilgan. Hattoki sudlar nizo kelib chiqqan ish bo'yicha taraflarni murosaga keltirish choralarini ko'rishi shart deyilgan. Ya'ni daje sud ham nizo paytida ikkalasini kelishtirishga harakat qiladi. Norozi bo'lgan taraf e'tiroz bildirsa, unga nisbatan huquqlarini himoya qilish vositalari: jarima. Bu birinchi navbatda jarima jabrlangan tomonga nisbatan. Ikkinchi narsa esa birja a'zolarining professionallik degan tushunchasidan kelib chiqqan holda nima qo'llaniladi? Agarda birja a'zosi noprofessional xatti-harakatlarni sodir etganligi uchun alohida birja a'zosi, ya'ni brokerga nisbatan ham jarimalar bor. Bu jarimalar moddiy ko'rinishda ham bo'lishi mumkin va ma'lum bir darajaga yetgandan keyin qoidalarda belgilangan tartibda butunlay savdodan chetlashtirilishi mumkin. Bu esa o'z navbatida birja a'zolarining qandaydir bir harakatlarini noqonuniy demaymiz, qoidalarga zid
harakatlarini oldin olish vositasi hisoblanadi. Ikkala tomon ham hozir bu yerda tadbirkorlik subyekti bo'ladi. O'sha sotuvchi ham, oluvchi ham. Tadbirkorlik subyekti o'sha raqobat to'g'risidagi qonunni yoki o'sha birja qoidalarini buzganligi to'g'risida agar qanaqadir qonun buzilishi holati uchraydigan bo'lsa, bizga qaysidir tomon murojaat qilsa, o'sha qonun buzilishi holatlari alomatlari aniqlansa, monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi tomonidan ish qo'zg'atilib, tegishli choralar ko'riladi. Faqatgina shu javobgarlik chorasi ko'rilishi mumkin. Jarima choralari chiqarib tashlangan. Endi hozir mana qo'mitamiz tomonidan raqobat to'g'risidagi qonun yangi tahrirda ishlab chiqilyapti. Shu loyihada biz ko'zda tutayapmiz, shu shu narsani yana qaytadan jarima choralarini joriy etish bo'yicha. Hozir bular mana shu 33-chi Vazirlar Mahkamasining 33-chi sonli qarorini hammasi asosli hayotga mos deb belgilashdi. Menimcha bu sal kulgili holat deb o'ylayman. Ikkala tomon rozi bo'lsa, nimaga jarima bo'lish kerak deb o'ylaysiz o'rtada? Jarima biza uchun bo'lishi kerak, sababiki har qanaqa shartnomani, bajarilishda ikkita narsa bilan bajariladi. Xohish qanaqadir foyda olish maqsadida yoki o'sha qanaqangidir jazo chora, ya'ni jarimadan qochish uchun o'sha narsani bajariladi. Ya'ni foyda olish uchun yoki bo'lmasa jarima to'lamaslik uchun. Mening fikrim bo'yicha boshqacha talqin qilib bo'lmaydi. Ras o'sha narsaga kirdimi, savdoda qatnashdimi, har qanaqa birjada sotib olindi degan so'zni o'zi ham bu ijro etiladi. Misol uchun men aytdim, birjada mana ko'rgansiz. Mana shu joyda mana Obijon aka bitta savol so'raydi. Obijon aka, har qanaqa shartnoma ijro etilishi kerakmi? Ikkita shartnoma munosabatda ikkita tomon, ikkala tomon hal qiladi bu narsa. Bizda masalan uchinchi tomon aralashishga haqqimiz yo'q. Agar qachonki qaysidir tomon norozi bo'lib, monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasiga yoki birjaga murojaat qilsa, shundagina norozi bo'lib murojaat qilganda qaysi tomonda aybi bo'ladigan bo'lsa, o'sha tomonga qanaqadir shu jarima qo'llash imkoniyati bo'ladi. Lekin ikkita tomon o'zaro kelishib, shu narsadan masalan ixtiyoriy ravishda hal qilinadigan bo'lsa, bu yerda hech qanaqa jarima qo'llash, agar bu bunaqa bo'ladigan bo'lsa, umuman shartnomaviy munosabatlar nima deydi, odar to'ntar bo'lib ketadi-da. Mana Sobit aka, siz o'z fikringizni qanday asoslab berasiz? Mana shu shartnomalar ixtiyoriylik asosida bo'lganligi, taftish etilishi, u narsani misol uchun kimdadir jarima bo'lishligini. Bu bo'lish shart. Jarima bo'lish shart. Jarima bo'lmaydigan bo'lsa, chunki sababi nima desam ekan, shartnoma mana 300 ta vagon hozir bug'doy etdim. 300 ta vagondan 100 tasini kimdir olib, 5 shtraf yopyapti. Jarimasi yopyapti. A boshqa ololmay qolganlarchi? Ololmay qolganlar nima? Bekordan bekorga. Misol uchun men agarda bug'doy zavod bo'ladigan bo'lsam, mana bular xaridor bo'ladigan bo'lsalar, men kimgadir iltimos qilib, bittayamta brokerga iltimos, mana shu zayevga mana shunaqa narxdan berib yubor desam-da, ertaga yo'q, men yetkazib bermayman, olmayman deb qanaqadir kelishadigan bo'lsam, narxini oshirgan bo'lishi mumkin. Manipulyatsiya alomatlari bor-ku. Alisher aka bevosita manipulyatsiya holat to'g'risida ham fikr aytdilar. Birinchi savolim shundan iboratki, mana shu narsaga ham qisqacha to'xtalib o'tsangiz. Tovarni taklif etuvchi, bozorda olib chiqib sotuvchi tomonidan xaridorlarni kim ekanligini aniqlash imkoniyati yo'q dedingiz. Lekin Sobit aka fikrlarida shunday bir gap o'tdiki, kimgadir misol uchun mana shunaqa narx ber deb turib, keyin ular yana kelishib, o'zlaro yo'q qilishi mumkin bu narsani, manipulyatsiyaga olib bormaydimi degan savol qo'ydi. Bu narsa amaliyotda bo'ladimi? Bu masalaga boya gapirganlarda Sobit akani e'tibor berdim. Faqat bitta jihatiga boshida e'tibor qaratishidan so'ramoqchi edim. Bizning fikrimizcha, brokerlardan fikricha deyish sal noo'rin, chunki 1145 ta brokerlik idoralari faoliyat yuritadi va 3200 ta ularning treyderlari mavjud. Shu sababdan deylikki, bu Sobit akaning fikrlariga javob beradigan bo'lsam, sotuvchi va oluvchi o'rtasida birja savdolarida oldindan kelishish imkoniyati yo'q. Nimaga deganda, bu fakt. Bu fakt. Bu fakt degani bu onlayn ko'rinib turadigan ekran. Bu butun respublika miqyosida
1145 ta brokerlik idorasi va uning 3200 ta treyderi savdoda qatnashadi. Bir kunda 1,5 ming ta shartnoma tuziladi. O'rtacha 1,5 ming atrofida shartnoma tuziladi. Har bitta savdoniki vaqti belgilangan. Deylik, mana ertalabki soat 10:30 dan 10:50 gacha ma'lum bir turdagi mahsulotlar seksiyasi bo'yicha savdo o'tadi. O'sha seksiyada sotuvchining vazifasi bitta. Savdoga bugun qancha mahsulot va qanchadan qo'yiladi. O'sha narsani buyruq beradi o'zini brokeriga. Broker bugun 600 ming so'mdan sementni savdoga qo'ydi. Narxi 600 ming so'm boshlang'ich narx, hajmi 40 ming tonna. Deylik, o'sha Ohangaron sementni qaysidir zavod oldi, 40 ming tondan 600 ming so'mdan qo'ydi savdoga. Bo'ldi, sotuvchining funksiyasi tugadi shu o'rinda. Endi savdo yakuniga qadar sotuvchi kutib o'tiradi. Savdo boshlangandan keyin u sotuvga qo'ygandan keyin faqatgina xaridorlarning amaliyoti boshlanadi. Xaridorlar birinchisi 600 1 ming so'm, 600 2 ming so'm, 650 ming so'm, 700 ming so'm, 800 ming so'm narxda berishi mumkin. Va ana o'sha yerda kim qancha narx berayotgan tugmani bosgan soniyaning o'zida ekranda ko'rinadi. Kim? Kim deganda qaysi mijoz nom bekitilgan holda 600 ming so'mdan 100 tonna sementga narx kirdi. 650 ming so'mdan palonchi narxda kirdi. Bu yerda kelishuvning imkoni yo'q. Imkoni umuman bo'lmaydi. Manipulyatsiya holatida bo'ladigan bo'lsa, manipulyatsiya nima bo'lishi mumkin? Bunaqa holat bizani birja qoidalarida yozilgan. Ya'ni savdo 600 ming so'mdan hali boshlandi. Savdoga 20 daqiqa bor yoki 5 daqiqa bor hali tugashiga. Hali hech kim 650 ming so'mdan deylik narx yuqori bermagan. Lekin bitta mijoz kirdi, uni hech kim bilmaydi. Birdaniga 1 million so'm narx berdi. 1 million so'm narx berdi va narxning sun'iy oshishiga da'vat qilyapti. Da'vat qilayotgan paytida o'sha zayab bergan buyurtmasini eng yuqori narxni bekor qilsa agar, o'sha narsani sotib olmasdan bekor qilsa, bu manipulyatsiya deb baholanadi va bunga kattaroq jarima belgilanadi. Masalan, birinchi marotaba brokerlik idorasi manipulyatsiya holatini sodir qilganda, eng kam olish haqining 10 barobar miqdorda jarima qo'llaniladi. Ikkinchi marotabasi deysa, savdolardan chetlashtiriladi. Bu holatlar juda ham kam uchrayotgan holat hisoblanadi, chunki manipulyatsiyani birinchi navbatdagi kuzatib boradigan subyekt bu birja a'zolarining o'zi. Har bitta holatda qandaydir podozreniya deymiz-ku, shubha paydo bo'lgan paytida brokerlarning o'zlari birja xodimlariga qo'ng'iroq qilishadi, call markaziga, ishonch telefoniga yoki bevosita hattoki o'shanga nazorat qilishga mas'ul bo'lganlarga. Bundan tashqari manipulyatsiyani bitta e'tibor qaratish kerakki, oldini olish uchun birja tomonidan hisob palatasiga, prokuratura qoshidagi departamentga hamda bevosita monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasiga onlayn ko'rinishda personal kabinetlar joriy qilingan. Ya'ni ular ham, mana shu nazorat qiluvchi organlar ham har bitta savdoni onlayn kuzatib borishadi. Har bitta savdo, har bitta kontrakt bo'yicha berilayotgan narxlarni, ularga o'sha manipulyatsiya holati bor yo'qligini barchasi kuzatib boriladi. Sobit aka, siz faoliyatingiz davomida mana shunaqa manipulyatsiyani o'zingiz guvoh bo'lganmisiz? Shunaqa narsalar hozir ham bo'ladi. Hozir ham bo'ladi. Bu juda ham hozir bo'lib aytganlari juda ham to'g'ri aytyaptilar. Misol uchun, agarda savdo muddatini ichida agarda bittasi kimdir broker yoki xaridori qimmatroq narx berib, keyin olib tashlab qiladigan bo'lsa, bu bitta manipulyatsiyaning bitta ko'rinishi. Bu protsess shartnoma chiqqunga qadar manipulyatsiya alomatlari. Endi shartnomadan savdodan keyingi muddat bor. Ya'ni 5 kun, 6 kun, 10 kun. Ana undan keyin pul to'langandan keyin ijro davridagi manipulyatsiyalar bor. Ammo lekin 5 shtraf yo forish qanaqasiga misol uchun hozir aytingiz, shartnomadan keyin manipulyatsiya holati bo'lishi mumkin. Bu qanaqa bo'ladi? Hammasi bitta periodga kiradi. Faqat bo'lingan do savdogacha, savdo davrida savdo tugagandan keyin, shartnoma chiqqandan keyingi manipulyatsiya qanaqa bo'ladi? Misol uchun mana aytganmiz buni, hozirgina aytdik. Shartnomalar chiqqandan keyin, ya'ni kimdir oldi, kimdir sotdi degandan keyin, ertasi kuni indiniga o'zimizcha kelib, mas'ul narsani olmaymiz deb o'zaro kelishuv xatlarni beramiz. Biz
jarimasiz. Qanaqasiga ham misol uchun 100% to'lab qo'ygan bo'lsam-da, men buradan agarda jarimani olmasligim mumkin. Tappa tayyor jarima kelib turibdi-ku. Bu gumon qaysi omillar bilan demoqchimanki, men misol uchun narxga ta'sir qilishi mumkin. Sizningcha mana tasavvur qilaylik, kimdir 100 tonna sementni sotib olgan shartnomasini ixtiyoriylik asosida ham korxona ham sotuvchi, oluvchi bularni rad etyapti shartnomani. Bu narxga qanday ta'sir qiladi? Juda ham katta narx ta'sir. Axir ular savdo paytida mana endi tasavvur qiling, korzinka. Korzinkada tepada kim auksion bo'yicha, kim tepada turgan bo'lsa, o'shalar oladi. Misol uchun 1000 ta vagon turgan bo'lsa-da, qo'yilgan bo'lsa 100 ta. Kimdir 10 ta, 20 ta, 30 tasini, 40 tasini oldi-da, 20 tasini kimdir annulyatsiya qilmoqchi. 20 ta vagonni. Pastidagi 600 tasi ololmayapti-yu. Ololmayapti-yu. Agarda o'sha vaqtida bermagan edi desa, demoqchi bo'lganim, bekor qilingan shartnomadagi tovar ertagina savdoga chiqsa, bozorda taklif ko'payib ketib, narx tushib ketmaydimi? Yo'q, u masala hozir men u bugungi agarda annulyatsiya qilingan narsa ertaga chiqsa deyapsiz, to'g'rimi? Lekin bu narsani qanaqasiga pastligi, agarda bermaganda narx tushib ketardi-ku. Narx tushib ketardi-ku. Agarda bu bermasa, nimaga sen savdo paytida shartnomani qabul qildingmi? Nimaga sen buni ijro etmayapsan? İcra etilişi kere. İlgari bana 10 yıl aldığın şeffaflığı derecesi çüştü diyemizde bize korkup durardık şu şartnamaların icrasından. Eğer de haridarımızda pul tolamazsa o tesra tola tola 5 gün içinde. Kimdir tepedeki o gelilerin Katar'ı kimdir amiymen de şartnamaya çıkartken mesela ne demek ki amiysen deyken bize de organ yok. Bize de maşı organ yok. Bize böyle de artık avtomatikski cerimesi yapıp getirsin. Vazile mahkemesinin 33. salih kararı etilgen de var. Bu iş mümkün olmaz. Kanakası ki. Her kanaka adam gel, şu narsa neye cerimeden sen vazgeçiyorsan. Dekor kılındı mı ama bugün mesela oğlum dekor kılındı. Ertege koyuladı. Ertege koyuladı o. Mesela ertege 300 tonla koyuş gerekir, 200 tonla koyalım. O degeni bazı sabıta getirdiler ki narka tasar. Ne var o? Nark arzonlaşışı ki o gelin. Anak arzonlaşsa mayli bizga ham birjaga ham yaxshi narsa. Aniqlik kiritish uchun bitta savol beraman. Qarayman, manipulyatsiya, manipulyatsiya tushunchasi nima? Sun'iy narxning yoki oshishiga yoki tushishiga olib keladigan maqsadli harakat, kelishilgan harakatda siz aytayotganingiz tushunarli bo'lishi uchun mana shu shartnomaning bekor qilinishi oqibatida xo'p manipulyatsiya alomati deb sizning fikringizcha oladigan bo'lsak natijada narx ko'tariladimi, tushadimi? Ko'tariladi, albatta, agar jarima endi endi men shu yerga aniqlik kiritib ketaman. Birja savdolarida biror bir holat kuzatilmaganki, bir kunlik savdo ertasi kungi savdoga yoki bu haftalik savdo keyingi savdoga o'z-o'zida mana shu shartnomalarning bekor qilinishi natijasida o'zgarib ketishi. Birjadagi 38 ta sotiladigan yuqori likvidli tovardan 27 tasining narxi boshlang'ich narxga nisbatan 10% gacha oshadi. Eng oxirgi 2-3 oy ichidagi eng ehtiyoj katta bo'lgan mahsulotni misolida olamiz. Keling, yana tushuntirib berishga harakat qilaman. Sement mahsuloti. Eng yuqori cho'qqiga ko'tarilgan davri sementning iyun oyi bo'ldi. Ya'ni karantin davri tugagandan keyin 1 tonnasining o'rtacha narxi 891 ming so'mga yetdi. Bu bozorda yana qimmatlashadi. Bozorda endi bu ulgurji birjada sotib olingan narx 891 ming so'm cho'qqiga yetdi. Buning sababi nima deydi? Zavodlar to'liq hajmda ishlamadi. Import hajmi kamaydi. Ya'ni 600 ming tonna sotilgan bo'lsa, iyun oyida. Import hajmi esa aniq ma'lumotni ham aytishim mumkin. Import hajmi iyun oyida iyun oyida 158 ming tonna import kirgan. Birjada esa 600 ming tonna realizatsiya qilingan zavodlarning. İyul oyiga oladigan bo'lsak, 211 ming tonna import kirdi va 750 ming tonna hajmda sement zavodlardan sotildi. Avgust oyiga kelib 350 ming tonna import kirdi sement va 900 ming tonna sement zavodlar tomonidan hajmi oshdi. Bu esa o'z navbatida sement narxining 891 ming so'm miqdoridan 673 ming so'mgacha tushishiga olib keldi. Agarda manipulyatsiya e'tibor holati bo'lganida narx tendensiyasi siz aytganingizdek yuqoriga ketish kerak edi. Lekin bozor talab va taklifdan kelib chiqib o'zi narxni belgilaydi. Xuddi shunaqa bekor qilinadigan holatlarni oladigan bo'lsak, sonlar to'g'ri gapiradi. Birjada 96% dan ortiq shartnomalar to'liq ijro qilinadi.
4% shartnomalar ijro qilinmaydi. Shundan yarimi, 2% jarimalar bilan shartnomalar bekor qilinadigan bo'lsa, 2% jarimalarsiz bekor qilinishi mumkin. Bu holatda bitta narsaga e'tibor berishingizni so'rayardim, Sobit aka. Mani fikrimcha boshida aytdik, sotuvchi ham, oluvchi ham tadbirkor. Endi bo'lishi mumkinmi? Siz broker sifatida agar faoliyat yuritsangiz, mijozlar bilan aloqada bo'lsangizda, mijozingiz aytdi, menga 10 va 10 yuk mashinasida sement olib bering. Siz 10 ta obyomda olib berdingiz, 10 ta lot olib berdingiz. Shu bizani tilda lot deyiladi. 9 tasini olib keldi. Olib ketdi vaqtida zavoddan. 10-inchisi bo'lgan paytida shartnomani deylik olib ketishiga 2 kun vaqt qolgan. 2 kun vaqt qolganda mashinasi, o'sha yuk mashinasi deylik Surxondaryodan yoki Qashqadaryodan kelyapti. Yo'lda buzilib qoldi. Yo'lda buzilib qoldi va kela olmadi zavodga. Zavodga kela olmagan holatida bu doimiy mijoz zavod uchun doimo oladi bundan. Hech qachon buzmagan. Zavodga murojaat qilyapti, telefon orqali yoki boshqa vosita orqali murojaat qiladi. Agar imkoningiz bo'lsa, men mana shu narsani ola olmayman, mashinam qolib ketdi, mashina yetkazib bera olmayman. Keling shu bir martasini, oxirgi mana shu shartnomamni jarimasiz bekor qilaylik. Men bu narsani mashina tuzalgandan keyin yana sotib olaman baribir. Mening ehtiyojim baribir bor. Zavod ham aytishi mumkin. Xohlasa uni xohishiga ko'ra jarimasiz deyishi mumkin. Yo'q, jarima bilan chunki men uje xarajat qilib qo'ydim, men senga yuklashga tayyorlab qo'ydim agar desa, jarima qo'llaydi. Agar yo'q desa, jarimasiz yopishi mumkin. Ili teskarisiga, zavodda holat bo'ldi deylik. Force major holatlari degan tushuncha ham bor, jarimasiz yopishdi. Zavodda svet bo'lmay qoldi, elektr energiyasi, yoki gaz bo'lmay qoldi, yoki boshqa bir uskunasi ishdan chiqdi. Bunaqa holatda zavodning huquqi bor taklif qilishga mijozlariga. Agar sizlar rozilik bersangizlar, men mana shu zavodimni, mana shu uskunam yoki tuzalgancha yoki force major holat bartaraf qilinguncha mana shu shartnomalarni bir haftaligini bekor qilishni so'rayman desa, har bitta mijozning shaxsiy huquqi. U xohlasa rozi bo'ladi shartnomani bekor qilishga. Xohlasa jarima qo'llashni so'rashi mumkin. Va bu uchun bevosita faoliyat yuritadigan arbitraj komissiyasi bor. Birja a'zolari ham o'tiradi. 2 nafar birja a'zosi brokerlar orasidan tanlab olinadi, saylanadi brokerlarning o'zini imtiyozi bilan, tashabbusi bilan. Va bugungi kungacha birja faoliyatida men oxirgi o'zim faoliyat yuritayotgan davrimdan kelib chiqadigan bo'lsak, birja a'zolarining ishtirokidagi ham o'sha arbitraj komissiyasining qabul qilgan qarorlari ustidan biror bir mijoz bir asossiz bo'lganligi to'g'risida bizaga murojaat qilmagan edi va oxirgi 3 yil ichida bir marotabagina bo'ldi. Bunda ham bir qoidalarga ko'ra aytilgan bir arbitraj komissiyadan norozi bo'lsa, sudga murojaat qilishi mumkin. Sudga murojaat qilgan bir dona holat bo'ldi. Oxirgi 3 yil davomidagi men eslayotgan holat va bu holatda ham sud tomonidan bir o'sha nechta instansiyasida ko'rilgan bo'lsa, sud tomonidan arbitraj komissiyasining qarori qonuniy va asosli deb topildi. 2%lik bekor qilish ko'rsatkichi manipulyatsiyaga, bunaqangi katta hajmga ta'sir qiladigan darajada emas. Bozorda birjada har qanaqa holatda narxni talab va taklif belgilaydi. Talab va taklifdan kelib chiqqan holda shakllanadi. Hozirgi momentda mana Alisher aka aytgandek, eng ajotaj bo'lgan anaqa o'tdik. Sement mahsuloti. Sement mahsuloti monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi shu har doim analiz qilib boriladi. Mana yaqinda o'zimizni internet saytimizda ham maqola e'lon qilindi. Shu sement mahsulotini o'sish o'sha narxlarini dinamikasini nimalar ta'sir qilganligi to'g'risida bo'yicha analiz qilib chiqqanmiz. Mana yanvar oyida masalan o'sha birinchi haftasida 496 so'm bo'lgan bo'lsa, sement o'sha o'rtacha sotilish narxi. Bu kelyaptida o'sha pandemiyagacha mart oyini 16-chi chislosida e'lon qilingan bo'lsa, mart oyini 16-chi chislosida faqat mana o'sish anaqasi kuzatilgan. Endi 15-chi chislodan may oyini birinchi haftasigacha bu narxlar pastga qarab tushishni boshlagan. May oyida
esizde bo'lsa şu maxsus komissiyaning qaroriga asosan şu kuruluş tashkilotlari şu anaqani rioya qilgan holda ruxsat berdi kuruluş obyektlarining kuruluşiga. Shundan keyin o'sishga o'sishda yana davom etdi. Bu o'sish davom etganini biz analiz qilib Vazirlar Mahkamasiga birja bilan hamkorlikda analitik spravkalar kiritib borilgan. O'sha spravkalar asosida Vazirlar Mahkamasining topshirig'i asosida bu nima sabab ta'sir qilyapti bu o'sishga deganda asosan o'sha respublikaning talabini o'zimizda ishlab ichki ishlab chiqaruvchi mahalliy sement ishlab chiqaruvchi korxonalar to'liq qondira olmaydi. O'shani hisobiga importdan shu qo'shni davlatlardan sement olib kiriladi. O'sha sement olib kirilishda ham masalan mana iyun oyida kam miqdorda olib kirilgan bo'lsa 450-chi Vazirlar Mahkamasi qarori qabul qilindi. O'sha 450-chi Vazirlar Mahkamasi qarori sement olib kirishda import qilishda soddalashtirilgan tizimni joriy qilindi. Bu qarorning asosiy mohiyati shu olib kirilganda shu standartlashtirish sertifikatlashtirish organlari tomonidan sement mahsuloti endi asosiy poydevor mahsulot bo'lganligi sababli uni shu standart talablari asosida tekshirilishi 28 kun bir oyga yaqin muddat talab qilinar ekan. O'sha narsani bizga yengillashtirish o'sha import qilayotgan xususiy tadbirkorlarga ishlab chiqaruvchilarga yengillik yaratish maqsadida u mahsulotni olib kiradi tekshirishga beradi и bu yoqdan ishlataveradi. Agar mobodo o'sha sifatsiz chiqadigan bo'lsa tegishli jarimalari и o'sha yengillashtirilgan tizim bo'yicha olib kirishdan 6 oyga to'xtatiladi. Mana shu qaror chiqqandan keyin mana shu qaror 23 iyulda chiqqan bo'lsa sement narxi pastga qarab dinamika pastga qarab tushdi. Bu mahsulot talab va taklifdan kelib chiqadi. Agar mahsulotga taklif kamaysa, talab ko'paysa, narx o'zidan o'zi bu bozor qonuni hech kim inkor qila olmaydi. Bu narx yuqoriga qarab ketaveradi. Import dinamikasida mana taklif ko'payapti, bozorga kirib kelish ko'payapti, narx avtomatik tarzda pastga qarab tushyapti. Demak, Sobit aka, siz faoliyatingiz davomida mana shunaqa holatni ko'rganmisiz? Misol uchun bozorda sun'iy ravishda taklifni pasaytirish. Misol uchun ishlab chiqaruvchi o'z manfaatidan kelib chiqib, narxni o'ziga qulay bo'lgan cho'qqi yetish kungacha tovarlarni kamaytirish, tovarni savdoga qo'ymaslik holatlari bo'lganmi? Juda ham ko'p bo'lgan. Adashmasam, Eurotsement degan kompaniya bo'lgan ilgari. Bular bo'yicha biz 2011 yilda adashmasam xat berganmiz Vazirlar Mahkamasiga. U bo'yicha bizga birjan javob bo'yicha hammasi manipulyatsiya yo'q deb bizga javob kelgan birjaning o'zidan. 2019-2018 holatlardan aytaylik. Bironta mahsulotda shunaqa narsa kuzatilganmi? Bu narsani hamma narsani shaffof darajada aniq etishimiz uchun bizda bunaqa bo'yicha dalillar bo'lishi kerak. Siz korzinkaga yoki makroga yoki biror supermarketga kirdingiz. Kirgan paytingizda mana karantin bir kun oldin yopiladi deganda ko'rdik, xalqimiz hammasi bozorga talpindi. Bir kunda hamma bozorga borib, magazinlarda hamma narsani oziq-ovqatni bir haftalik zapas qilib qo'yishga harakat qildi-da. Borganingizda qaysidir mahsulotlar juda kam qoldi. Siz o'sha paytda bordingiz bozorga taqchil paytda. Taqchil paytda borgan paytingizda deylik kartoshkami yoki un mahsulotimi, har qanaqa mahsulotni oxirgisi qolgan ekan. Siz o'sha oxirgisini olayotgan paytingizda sizni orqangizdan kelayotgan kimdir ola olmadi o'shani. Siz uni borib o'lchatdingiz, narx berdi. O'lchangandan keyin kassaga ketyapsiz. Ya'ni RKP bizda hisob kliring palatasiga ketyapsiz. Bu yerda kassaga ketyapsiz. Kassaga ketayotgan paytingizda sizga uyingizdan qo'ng'iroq bo'ldi. Uyingizdan qo'ng'iroq bo'lganda aytishdiki, Sobit aka, akangiz, ukangiz, namuncha kartoshka olib kelibdilar, olib o'tirmang. Siz buni taroziga o'lchatdingiz, narxini qildingiz, sizni deb turib, keyingi odam ola olmadi kartoshkani, qolmadi chunki.
Kassa ekigen paytingizda siz aytasiz. Kechirasizlar, menga kartoshka kerak emas ekan, uzr. Ming bor uzr, men boshqa olib qo'yishgan ekan-ku, bir qanaqadir sababim bor ekan. Kartoshkani topshirdingiz. O'sha kartoshkani kassir oldi va qaytadan bozorga qo'ydi. Ola olmagan odam borib yana oladi uni. Siz chiqib ketdingiz. Sizga kassir jarima to'lang demaydi-ku. To'g'rimi? Nima uchun siz bu narsani sotib olaman deb narxni o'lchatdingiz, hammani ko'rdingiz, odam ola olmadi-da? Lekin kassaga kelgan paytingizda pulini to'lashga kelgan paytingizda yo'q dedingiz. Nimaga? Endi teskari holatda olamiz. Xuddi shunaqa jarayondan o'tdingiz. Jarayondan o'tgan vaqtingizda kassaga kelgan vaqtingizda kassada svet o'chdi. Yoki tasavvur qiling, fors majorda yong'in holati bo'ldi yoki birorta bir noxush hodisa bo'ldi. Kassada o'tirgan kassir rasmiylashtira olmaydi to'lovni. Chek ura olmaydi, kassaga kirim qila olmaydi. Sizga tushuntiryapti. Agar imkoningiz bo'lsa, yoki yarim soat 5 daqiqa kutaylik, ishlasa to'laysiz, olib ketasiz. Ishlamasa agar iloji bo'lsa, e'tirozingiz bo'lmasa, mana bunaqa qaytarib bersiz. Yo'q, mana e'tirozim bor desiz, sizning huquqingiz yuzaga keladi. Mana shu holat bo'yicha iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish tashkilotlariga yoki sudga men sani deb mana shu mahsulotni ola olmadim. Va buni deb mana buncha zarar ko'rdim. Bu sizning huquqingiz, lekin hech qaysi tashkilot kelib turib, siz kassirga rozilik berganingizga yoki kassir sizga qaytarishga rozilik berganiga javobgarlikni majburlashga haqqi yo'q. Bu bozor nafaqat bu bunaqa turdi, har qanday bozorda bor. Har qanday bozorda razmeri to'g'ri kelmadi olgan kiyimingizni qaytarishga haqqingiz bor. Pulingiz yetmay qoldi, kiydingiz, kiyimni kiyib ko'rdingiz, o'lchadingiz, hamma narsa to'g'ri keldi sizga bir yarim soat xizmat ko'rsatdi magazin. To'g'rimi do'kon kiyimga? Kelgan paytingizda kartadan to'lamoqchi edingiz, kartangizda pulingiz yetmadi. Lekin o'sha holatda siz ikkalangiz kelishishingiz mumkin. Yoki yarim soat kutib turing, olib kelib beraman. Yoki bo'lmasa keyinga olib ketaman yoki buni bronga olib qo'ying. Har qanaqa holat. Buni nima deydi? Buni shartnomaviy munosabat deydi. Shartnomaviy munosabatda qanday kelishuvga kelinsa, shu kelishuvga aralashishga hech kimning haqqi yo'q. Sizga aytayotgan narsam boyagi narsangiz faqat o'sha narsaga olib boryapsiz. Shartnomadan tuzgandan keyin manipulyatsiya. Manipulyatsiyada doimo narxga ta'sir qilishi kerak. Narxga ta'sir qilmaydigan harakat manipulyatsiya deb ayta olmaysiz. Mana oddiy sizga hayron qolarli emasmi, misol uchun bizda sement yoki polietilen narxlari baland bo'lib ketayotgani yoki boshqa tovarlarning dunyo miqyosi dunyo narxlaridan baland bo'lib ketayotgan shu ta'sir qilmaydimi? Kelib ash joyda o'zida to'g'ri Obid akani o'zidan misol uchun savolni bersak, narxda mana aytaylik, polietilen va boshqa narxlar deyapti, jahon bozoridagi narxdan yuqorilab ketyapti O'zbekistonda deyapti. Bu narsa to'g'rimi? Yo'q, bu narsaga qo'shilmayman. Endi sement mahsulotiga o'sha NDS o'zini bojxona to'lovlari belgilangan. O'sha narx bilan bizni ichki bozorda, birjada sotilayotgan narxi o'rtasida deyarli o'zgarish yo'q. Demak, siz hisoblab olasizki, ularning ichki bozoridagi Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonning bozorida qanaqangi indekslari bilan kelgan paytda bizning narx bilan teng bo'ladi demoqchisiz-da, shunaqami? Hech qachon ichki bozordagi bilan importga chiqarilgan, eksportga chiqarilgan tovarni solishtirib bo'lmaydi. Chunki ichki bozorda o'ziga yarasha aksiz to'lovi yoki NDS to'lovi yoki qanaqadir soliqlar bor. Yig'imlar bor. Importga, eksportga chiqarilganda bu soliqlar davlatga valyuta bu tovarni sotishdan valyuta kirib kelishida o'sha davlat o'zining ichki siyosatiga asosan yoki NDSdan, yoki aksizdan, yoki o'sha qaysi yig'imlardan ozod qilinishi mumkin. Bu ozod qilinganda ichki bozordagi bilan eksportga chiqarilayotgan mahsulotlar o'rtasida o'sha yig'imlarga farqi kuzatiladi. Aytilayotganki, hozirgi ichki narxlar tashqaridagi narxlardan teng deysiz. Albatta teng. Ularga NDS qo'shiladi, aksiz qo'shiladi, yo'l kira keladi. Undan keyin bizlar, demak, bizaniki oxirgi mana Qozog'iston birjasini narxini olib qaraganda bizaning narxi o'sha paytda 8 dollarga sraz etdi, 10 ming deb hisoblaysi. Bizaning narx adashmasam 700 dollar atrofida edi. Bir tonnasi avvalida 370 dollar bilan 470 dollar Olmatada birjani danisi 370 dollar birjasida. Ostonadagi sement narxi 470 dollar.
Çoğunlukla bana maşından bana kurva oluyla narkı. Demek bize de kanaka narkı. Bu sizlere hayran kola degen fakta mı bu? Mahalli işler çıkarmışlarım. Motions diyeyim şu anakasıyım 7 kuvvet 7 min. Şu sebeple bana usuş kop kuzatılı yaptı import. Ne mi gel? Hazır ki bana ahır 3 yılda kança kuruluş oluyor bana. Davlatımız rahbarının teşebbüsleri böyle şu kışlak joylarda ya ki şu şehirler merkezlerde ya kendi savdo kompleksleri ya ki turar joylar kuruluşu ne maddeydi ama tasavvur ki bu meydigen derecede kupeydi bu kuruluşlarda asosiy hamaşyası bu sement asosiy hamaşyası sement bu degani sementga şu oxirgi 3 yılda talab ko'paydi. O'sha talab ko'payganligi sababli avtomatik ravishda chetdan masalan ichki imkoniyatlarimiz yetmagandan keyin chet eldan import qilishga majburmiz. Agar ichki imkoniyatlarimiz ko'payib, yana qo'shimcha masalan quvvatlar ishga tushirilib, sement mahsuloti taklifi ko'paysa, avtomatik ravishda taklif ko'paygandan keyin ichki bozorda narx tushadi. Agar o'sha qo'shni davlatlarda yoki masalan mayli o'sha davlatlarda narxi bizga ko'ra qimmat bo'ladigan bo'lsa, sement ishlab chiqaruvchi korxonalar hammasi 100% tadbirkorlik subyektlari. Ular bemalol eksport qilishga imkoniyati bor. Bugungi suhbatimiz deyarli muhokamalar hali beri ortib ko'rinmaydi. Bu narsa cheksiz davom etishi mumkin. Sobit aka, bugungi uchrashuvimizdan siz xulosalaringiz qanaqa? Xulosalarimizni yana o'sha hech pozitiv siljish ko'rmayapmiz. Avvalambor lekin sizlarga rahmat deyishim kerak. Albatta, bu suhbatimiz davomida aytilgan gaplar barcha birja a'zolarining nomidan aytilgan deb xulosa qilishimiz noo'rin bo'ladi va bu barcha mijozlar nomidan emas. Bu alohida bildirilgan fikrlar bo'yicha albatta ma'lum bir tushunmovchiliklar yoki bir oydinlashtirilmagan holatlar bo'lgan bo'lishi mumkin. O'ylaymanki, biz suhbat davomida barcha savollarga javob berdik. Ya'ni birjadagi amalga oshirilayotgan islohotlar, birjadagi shaffof savdolar hamda eng asosiysi birjadagi bozor qonuniyati ishlayotgan ekanligini keltirib o'tdik. Doimo shunaqa bo'lganki, qachonki erkinlikka, qachonki bozor mexanizmiga o'tishga harakat qilinar ekan, doimo qanaqadir norozichilik yoki qanaqadir e'tiroz bo'lishi mumkin. Lekin birja bu shunaqangi institutki, bozordagi talab va taklif qonuniyatlarini yaqqol namoyon qilib beradigan institut. Rahmat. Biz yana suhbatimiz davomida monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi vakili Obidjon aka ham ishtirok etdilar. Marhamat. Endi xulosa shuni aytish mumkinki, mana oxirgi 3 yilda birjani birja faoliyatini tartibga soluvchi o'sha hukumatimiz tomonidan, prezidentimiz tomonidan bir qator qaror va farmonlar chiqqan. O'sha qaror farmonlarda bu birjani yana ham shaffof barcha savdo ishtirokchilarini erkin qatnashishiga yo'l qo'yib berishga yordam beradi. Rahmat. Bo'lib o'tgan suhbatni siz ham tomosha qilib keldingiz. Muhokamalarda agar sizga yoqqan fikrlar bo'lsa yoki bu fikrlarga nisbatan sizning munosabatingiz bo'lsa, kommentlarda qoldiring va sizlarning munosabatingiz keyingi ko'rsatuvlarimiz muhokama markazida bo'ladi. Rahmat.